Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimizni kuzatuvchilari. Hop, sizlar uchun yangilik тапочка, босоножка larimiz kelgan. Mana, обзор qilib ko'rsatib o'tamiz. Hop, bu tomonda ko'ylagimizdan boshlaymiz. Bu кофта-юбка miz narxi 300 ming so'm, ya'ni bular tozasidan. Xitoy фабричный, размер lari 44 dan 54, 56 gacha tushadi. Bu beshta rangimiz. Hop, bu tomondagi кофта-юбка ko'ylaklarimiz 120 ming so'm. Hop, bular ham Xitoyda ishlab chiqarilgan. Pastdagi двойка larimizni narxi 160 ming so'mdan. Bular ham Xitoyda ishlab chiqarilgan, размер lari standart. Tavsiya qilamiz, 44 dan 50, 52 gacha zo'r tushadi. Клош lari ham kenggina, zo'r. Ko'rishinglar mumkin, orqani yopadi. Narxi 160 ming so'm. Bu modelimizdan ham bor. Hop, bu tomonda тапочка larimiz. Hop, yangi тапочка larimiz bularimiz. Ko'rishinglar mumkin. Narxi 110 ming so'm chiqqan. Bizda to'rtta rangi bor. Ko'rishinglar mumkin. Narxi 110 ming so'm. Hammasi shunaqa o'zini коробка si bor. Коробка da hammasi аккуратно qilib solingan. Ya'ni bular Xitoy фабричный. Bularimiz ham 110 ming so'mdan. Hop, bu tomondagi босоножка larimiz. Hop, bu yoqdagilar 100 ming so'mdan. Bular ham Xitoyda ishlab chiqarilgan. Ko'rishinglar mumkin. Размер lari 36 dan 40 gacha, 100% bor. Hammasi shunaqa коробка da. Bizdagi hamma oyoq kiyimlar Xitoy, Turkiya, даже ko'ynalarimiz ham 95% Xitoy, Turkiyaniki, 5%i Bishkek. Bishkekka ham фабричный, ko'pi Ansari firmaniki. Hop, bu tomonda TVD ko'ylaklarimiz 90 ming so'm. Pastdagilarimiz 100 ming so'mdan. Bularning bo'yi 120 santimetr. 44 dan 48, 50 gacha pastdagilar. Hop, TVdagilarimiz 44 dan 54, 56 gacha bor. Narxi 90 ming so'm, bular to'rttalari. Hop, bu tomondagi bo'rangligimiz 70 ming so'm. Ko'rishing mumkin. Ha, bu tomonda yana yangilik тапочка larimiz. Narxi 70 ming so'mdan. Bular ham Xitoyda ishlab chiqarilgan. Bu Hermeslarimiz, Hermeslarimizni narxi 100 ming so'mdan chiqqan. Bular dokument коробка li. Hammasini o'zini dokumentlari bor ichida. Mana, ko'rishingiz mumkin. Narxi 100 ming so'm. Bizda 22 ta, 23 ta rangi bor, ya'ni. Hop, bu tomonda bu тапочка larimiz ham yangi, 90 ming so'mdan chiqqan. Ko'rishingiz mumkin. Ranglari bizda uchta rangi bor bu modelimizni. Hop, bu tomonda velikan. Bularimiz 40 dan 43galigi bor, 43gachaligi bor и 37 dan 41gachaligi bor. Ko'rishingiz mumkin. Narxi 100 ming so'm chiqqan, mana, 43. Hop, bu tomonda ko'ylaklarimiz ham скидка ga tushgan, 100 ming so'mdan. Boyagi ko'rsatgan 100 minglik ko'ylagimiz bu uzun mana. Narigi kaltasi edi. Hop, bu tomonda tuflarimizni ham ko'rsataman. Bu tuflarimiz 90 ming so'mdan. Bular ham Xitoyda ishlab chiqarilgan. Размер lari 35 dan boshlab 39, 40 gacha. Narxi 90 ming so'm. Ko'rishingiz mumkin. Ko'ylaklarimiz 80 mingdan. Bu tomonda вечерний ko'ylaklarimiz kuz, qish mavsumi uchun, ya'ni uchta mavsumda kiysa bo'laveradi, ya'ni yozdan tashqari qolgan hamma mavsumda kiysa bo'ladigan вечерний ko'ylaklarimiz narxi 230 ming so'm. Bular Turkiyada ishlab chiqarilgan. Hop, bu tomonda ko'ylaklarimiz 80 minglik. Bu oyoq kiyimlarimiz ham, tuflarimiz ham, ya'ni 90 ming so'mdan. Kalidilarimiz 100 ming so'm. Bu abayamiz. Bu abayani uzuni, bu kaltirog'i narxi 150 ming so'mdan. Ko'rishingiz mumkin. Hop, yana bir tomonda yangilik тапочка larimiz. Bularimizni narxi 90 ming so'mdan, ko'rishingiz mumkin. Modellari ham ko'p. Hop, bu tomonda yubkalarimiz. Yubkalarimiz 130 ming so'm, bular Xitoyda ishlab chiqarilgan. Bu tomondagi ko'ylaklarimiz material штапель, narxi 80 ming so'm. Ko'rishingiz mumkin. Yana ham nima kerak bo'lsa, shuni shu videoda скрин qilib tashlasangiz, yakka-yakka qilib обзор qilib ham ko'rsatib beramiz. Hop, yubkalarimiz bizda 20 xil yubkamiz bor. Ya'ni 5 ta model, 5 ta rang. Narxi 130 ming so'm. Hop, trendga chiqqan тройка miz, ya'ni uchtalik narsamiz скидка da 70 ming so'm. Buni ham ko'rsatib o'taman. Bu ham mana bora-bora tugab bormoqda. Bu rangida 3 dona qolibdi. Narxi atiga 70 ming so'm. Hop, bu tomonda спортивка larimiz bor 110 ming so'mdan. Xudo xohlasa, bundan buyoq har juma kuni shunaqa qilib обзор qilib o'tamiz. Manzil: Namangan shahar, G'isht ko'prik dahasi, Mo'ljal, 15 maktab ro'parasi, FM Ayla. Hop. Qish, kuz mavsumi uchun kamzullarimiz, американка kardiganlarimiz ham bor. Ko'rishinglar mumkin. Telefon nomerlarimiz 91 kodi bilan 281 49 49. Telegramda shu nomerga yozsani, доставка qilib beramiz.